muskullari necha guruhga bo'lib o'rganamiz? 3 guruhga bo'lib o'rganamiz. Oldingi guruh muskullari, orqagi guruh muskullari va lateral guruh muskullariga bo'lib o'rganamiz. Oldingi guruh muskullarida bo'ladi birinchisi musculus tibialis anterior, ya'ni katta boldirning oldingi muskuli, musculus extensor digitorum longus, kaftni yozuvchi uzun muskul, musculus extensor hallux longus, bosh barmoqni yozuvchi uzun muskul. Mana shu uchalasi boldirning oldingi guruh muskullariga kiradi. Orqa guruh muskullariga esa dastlab biz orqa guruh muskullar ikki guruhga bo'lib olamiz. Yuzay guruh muskullari va chuqur guruh muskullari. Yuzay guruh muskullarida ikkita muskulimiz bor. Musculus triceps, ya'ni uch boshli muskul. Uni o'z navbatida biz ikki guruhga bo'lib olamiz. Birinchisi musculus gastrocnemius, uni ikkita boshi bor. Medial bosh caput medialis, lateral bosh caput lateralis. Uni tagida bo'ladi musculus soleus, ya'ni kambalasmon muskul. Mana shu musculus soleus hamda musculus gastrocnemius birgalikda musculus tricepsni, ya'ni uch boshli muskulni hosil qiladi. Ikkalasi birgalashib esa tendo achillaris calcaneusni hosil qiladi, ya'ni axillik payini hosil qiladi. U esa tovon suyagi calcaneusga birikib turadi. Undan keyin yuzadagi joylashgan ikkinchi muskulimiz esa musculus plantaris, ya'ni kaft muskuli hisoblanadi. Endi katta va kichik boldirning orqa tomonidagi chuqur qavatdagi muskullarimiz esa 4 ta muskullar kiradi. Birinchisi musculus popliteus, ya'ni taqim osti muskuli. Keyingisi musculus flexor hallux longus, ya'ni bosh barmoqni bukuvchi uzun muskul. Musculus flexor digitorum longus, ya'ni kaftni bukuvchi uzun muskul va musculus tibialis posterior, ya'ni katta boldirning orqa muskuli kiradi. Va uchinchi guruh muskullarimiz esa boldirda lateral guruh muskullar. U yerda ikkita muskulimiz bor. Birinchi muskulimiz musculus peroneus longus, ya'ni kichik boldirning uzun muskuli va musculus peroneus brevis, kichik boldirning kalta muskuli.